Dasturimiz davom etadi. Ijtimoiy tarmoqlarda Toshkentda Chorsu bozori yaqinida niqob kiyib, pichoq bilan qurollangan 2 yosh yigit mahalliy do'konlardan birini tunamoqchi bo'lgani haqidagi xabarlar tarqaldi. Ushbu holat do'kon ichiga o'rnatilgan kuzatuv kamerasi tasvirlariga tushib qolgan. Undan ko'rish mumkinki, bosqinchilar niqob taqqan holda do'konga kirib kelishgan va pichoq bilan do'kondagi fuqaroga tahdid qilishgan. Mana bu tasvirlar Toshkentning Shayxontohur tumanidagi bekatlardan birida ochilgan Paynet shoxobchasidagi kuzatuv kameralaridan olingan. Tungi soat 23:22 larda shoxobchaga bostirib kirgan 2 nafar niqobdagi shaxslar Paynet ishchisiga pichoq tirab pul talab qila boshlagan. Baxtli tasodif sabab Paynetga kirib qolgan mijoz tufayli bosqinchilar o'z rejasidan voz kechishga majbur bo'lgan va zudlik bilan voqea joyidan qochib qolishgan. 102 raqamiga berilgan xabardan so'ng olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasida bosqinchilar shaxsiga aniqlik kiritilib, ikkalasi ham bir kun ichida qo'lga olindi. Ulardan biri 33 yoshli Zuhriddin ilgari ham xuddi shunday jinoyatni sodir etgani uchun jazoni o'tab chiqqan bo'lsa, yana biri oliygohning 1-kurs talabasi ekanligi ma'lum bo'ldi. Chorsuni o'sha 5 yil sotadigan joyi bor, o'sha yerdan ikkita oshxona pichoqni olindi. İkkita shapka olindi. İkkita perchatka olindi. Tashqaridan kirdik, u odam bilan gaplashib turdik, pul yo'q, umuman pul qolmadi, hozir hech qanaqa pul yo'q degan joyda bitta klient kirib qoldi. Pichoqni ushlab turganman, hech narsa bilmaganman. Sherigim pichoq turgan, pulni ber degandan keyin u klient kelib qoldi, ikkita klient kelib qolgandan keyin o'shdan sirasi chiqib ketilindi. Hech qanaqa pul olmasdan moddiy va jismoniy zarar yetkazilmasdan chiqib ketilindi. Talaba yigitning aytishicha u telefon apparatini sotib olish uchun ota-onasidan pul so'ragan. Ular esa biroz kutib turishini aytishgan. Ammo qiziqqonligi sabab yigit ota-onasiga jahl qilib, ushbu pullarni o'zi topishga qaror qiladi va oqibatda jinoyatga qo'l uradi. Pul men telefon olmoqchi edim, to'g'ri. Bir kun sabr qilsam bo'lardi. Yoshlik qildim dema, o'ylamasdan chiqib qo'ydim. Bir kun o'tib, 6-dekabr kuni uydagilar pul tashlab berishdi, 7-dekabr kuni meni rodi xodimlar olib ketishdi. O'qishim ham qolib ketdi. Ota-onam bilan yuzini yerga qaratib qo'ydim. Oldingi xatolaridan to'g'ri xulosa chiqarib, halol pul topishni o'ylamagan Zuhriddin esa ortida qolgan ota-onasi va oilasi oldida aybdorligini his qilib pushaymon bo'lmoqda. Faqat bitta narsa qiynaydigan narsa mana ortimda qolib ketgan shu ota-ona bilan ayolim, ikkita farzandim. Buni uydagilari shu qarg'ashini anaqasidan cho'chiyman bu. Zuhriddin va Ural ismli shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 164-chi moddasi 3-chi qismi A bandi ayb e'lon qilingan bo'lib, hozirgi vaqtda Zuhriddin va Ural ismli shaxslarga nisbatan qamoq olish ehtiyot chorasi tanlangan. Tun va niqob aybimni yashiradi deb o'ylagan shovvozlar oyni etak bilan yopib bo'lmasligini afsuski kech tushunishdi.